Hamaga salomlar bilan yana vlog o'pabik. Bugungi videomizda open case bo'ladi. Nimani open case qilamiz deysiz? Ya'ni Mythic Forge ochamiz. Mythic Forge'dagi bitta M24 bu eng yaxshi ko'rgan arushim. O'shani olishga harakat qilamiz. Ya'ni atigi 1300 ga ochamiz. Sizlarga ham shunaqa UC kerak bo'lsa, vlog pastki chiziqchaga murojaat qilasizlar. Arzon sizlarni olib beraman. Yoki random account kerak bo'lsa, random account ham sotilyapti. Shubayt kirib olib qo'linglar. Telegram kanalga o'tsalaringiz 2-3 kunga bir tekinga random account tashlanadi. Bo'lmasam videomizni boshladik, open case'imizga ham o'tsak bo'laveradi. Xo'sh, ishmish fochka kirib oldik. Deganda bu yerda bizlarga bonus ham berish kerak edi. 1600 yusiga o'chiramiz. Ya'ni 300 yusdagi 900 yusiga ham keyinchalik ochamiz. Keyinchalik ya'ni astromat yangi mashin degan o'shani ochsak bo'laveradi. Bo'lmasam Mythic Forge'ga o'tamiz, generatorni ochishni boshlaymiz. Qancha yusiga tushadi? Bizga og'izga garantiya bindi, mayda kristal, bitta kristal qilib olsak bo'ladi. Xo'sh, o'zman eng yaxshi ko'rgan arjon mana shu PUBG'dagi eng zo'r arjon M24 hozircha. Xo'sh, M24 bilan shuni yaxshi ko'raman, buni bilganlar biladi. O'zi 3 ta material bor bizda, 3 ta materialni keyinchalik o'zi M24 agar material yetsa, yusimiz ortib qolsa, keyinchalik unaqa materialni sotib olib, kelchat qilib qo'ysagan bo'ladi. Bo'lmasam birinchi o'ntaligimizni boshladik, qani nima tushar ekan. Xo'sh, bu uvozam birinchi marta ko'rib turishim, vaqtli uvoz berishi ayniqsa. Hech narsa bermadi. Mayli. Bo'lmasam bu yerdan narsalarni sog'alib keyinchalik o'g'iramiz. Xo'sh, o'zimizcha bak taktika qilamiz. Ketdik. Manimcha ana endi kristal berdi. 100% javob bilan kristal berdi, qaranglar. Hoppa. Ko'rdingizmi? Vlago vanga bo'ladi. Xo'sh, kristal, bitta kristal bor. Xo'sh, garantiya yana bitta kristal bo'lsa, ikkita kristal bo'ladi. Xo'sh, undan keyingisi esa ana berdan kichkina materialchani katta kristal qilsak, yana 3 ta material bo'ladi manimcha. Bizlarga kerak bo'ladigan narsa faqat va faqat bitta kristal kerak bo'ladi, ya'ni bu yerdan chiqish qiyin deb o'ylayman. Bu yerdan chiqish ayniqsa M24 yoki Mythic chiqish qiyin. Bo'lmasam o'chaveramiz, bo'lmasa kristalni o'ziga sotib olib, M24 ni kilchat qilib qo'yishga harakat qilamiz. O'sha gap sizlarga ham yusi kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar. Flago pastki chiziqcha birga o'zim tashlab beraman, tez va ishonchli bo'ladi. Telegram kanal opisaniya va kommentariyadan topishingiz mumkin. O'sha yerdan kirib, o'tib yuklan narxlari bilan bitta 500 ga o'chib ko'ramiz va bizlarga kristal. Mana sizlarga kristal. O'sha bizlarda 4 ta bor manimcha. Bu yer kichkinasini katta qilsak 4 ta bo'ladi. Xo'sh, mana hayajonli daqiqalar. 4 ta kristal bor uje. Yana gapim chala qolib ketdi, o'sha kommentariyadan topishingiz mumkin, Telegramga silka. Xo'sh, bitta ham o'tsa qilib, bitta ya'ni bu shortsga qo'ylaykun, video qilamiz. Bu yerda masalan material sotib olamiz, baribir 3 ta material, yuzimiz ham ortib qoldi bu yerda. 200-300 ortib qoldi. Xo'sh, masalan olamiz N24 ni, boshqasini arzimaydi ya'ni boshlanishiga. Bang, N24 bor. Xo'sh, ketdi buni joyiga kilchat qo'yish kerak. 4 ta materialni o'zi saqlab qo'ygandim, ya'ni gruntdagi arroja kesa, avari ochamiz deb. Ikkinchi o'rinni uje tabriklaymiz. Reski 3-chi o'rin va hayajon daqiqalar kilcha. Otta-ta-ta. Orzingizga yetdik desa ham bo'ladi. Endi 24 bitta qo'yib olamiz. Qaraydi, mana. Всё. Birinchi kilchatlik arojamiz. Shu bo'ldi, sizlar bilan videomiz shu joyda o'z nuqtasiga yetdi. Har doimgidek ishonchli yuzga kerak bo'lsa, vlogga past chiziqcha birga murojaat qilasizlar. Random akkauntlar bor, sotiladigan, oladigan bo'lsalaringiz Telegram kanaliga kirib olishlaringiz mumkin. Hammaga xayr. Sizlar bilan vlog edi.